bugun sanamiz 21. noyabr 2019. yil zulqornayn qissasi va undan olinadigan ibratlar haqida o'qiyotgandik to'xtagan mavzuimiz Alloh zulqornaynga yer yuzida tamkin berganligi va barcha ishlarning sabablarini tutqizganligi haqida o'qigandik shundan keyin bu himmat bilan zulqarnayn mag'rib tomonga qarab yo'lga chiqdi va oxiri borib dengizi yoki okeanga quyoshni botayotganligini topdi u o'sha joyda bir qavm topdi ya'ni bir guruh odamlar millat alloh taolo bu haqida aytadi vavajd zulqarnayn o'sha yerda bir qavm topdi ya'ni asli zulqarnayni rixlatidan maqsad ham shu edi hech u dunyo kezib qiziquvchanlikkina emas bu balki shu dunyoni qayerida bo'lsa odam bo'lsa o'sha yerda borib ollohni dinini yetkazish maqsadi shu edi shuning uchun ham olloh shu nuqtani e'tiborsiz qoldirmayapti zulqarnayni ishi borib mag'ribni ko'rib kelish mashiqni ko'rib kelish emas borib mag'rib va mashiqdagi odamlarni ko'rish va ularga ollohni dinini tanitish shuning uchun ham ma keyin davomida aytyaptiki o'sha joyda mag'rib tomonda bir qavmni ya'ni bir guruh odamlarni topdi olloh aytadiki biz aytdik shunda ey zulqarnayn yo sen azobla bularni yoki bularga yaxshi bir yo'l tutgin dedik mana shu narsani ba'zilar dalil qiladi zulqarnayn payg'ambarligiga olloh yani aytyaptiki ey zulqarnayn bunday qil bunday qil dedik de, deyapti aslida esa bun o'tgan darslarda tushuntirganimizdek bu ilhom istihod olloh zulqarnaynga istihod qilishga imkon berdi ya'ni va yani yana bir ma'nosi buni bu kavniy so'zlashuv shar'iy yoki dunyodagi haqiqiy so'zlashuv emas nima degani kavniy so'zlashuv ya'ni olloh ikki xil imkoniyatni berdi unga degani misol tarzda aytsak mana bir odamga qarab aytasiz sizga havola shu deysizu shuni siz bo'sh qo'yasiz ana shunda siz unga go'yoki xohlaganingni qil degandek bo'lasiz asli gapirmaysiz lekin bo'sh qo'yasiz uni um, imkoniyat berasiz unga bu yerda ham hozir xuddi shunday bo'lyapti olloh zuqa biz unday dedik degandan maqsad vahiy orqali so'zlashuv emas ya'ni shar'iy so'zlashuv emas balki kavniy so'zlashuv buki ya'ni ilhom zuqarnayga shunday olloh o'zi ilhom qilishligi ya'ni nima bo'lganda ham mana shu oyat dalilki islomda hujum jihodi borligiga hozir jihod ta'rifini gapiryapti qarasangiz mana mullalar faqatgina jihodni nima deb tahlil qilishadi sen tinchgina o'tirganding kofir bosib keldi keyin sen uni daf qilasan endi hozir yetib borgan joyi shu bo'ldi bular jihodni inkor qilish imkonsizligini bilgandan keyin yetib borgan joyi shu bo'ldi holbuki mana qarasangiz zulqarnayn o'zini yurtida tinchgina o'tirguvdi kim qo'yibdi unga hali mag'ribga hali mashriqqa jihod qilib borishlikni siz aytsangizki qani jihod qildi degan joyi desangiz an oyatda aytyaptiki yo <laughs> azobla ularni yoki <laughs> yaxshilikcha yo'l tut ularda deyapti olloh azoblash nima edi u hujum zulqarnayn bu yerda jihod qilib sayr qilib <laughs> yurgandi shuning uchun ham hadisda kelgan ummati al fi sabilillah ummatimning sayohati olloh yo'lida jihod deganlar ya'ni bunda ikki narsaga raddiya bo'lyapti birinchisi biz o'tgan ummatlar singari darvish bo'lib sayohat qilib yurmaymiz o'tgan ummatlarda qarasangiz masalan to'rvani ko'tarib chiqib ketardi darvish bo'lib cho'li biyobon kezib yurardi bizni ummatda behudaga unaqangi cho'li biyobon kezib yurish yo'q darvish bo'lib ikkinchisi bizni ummatda sayohat ko'ngilxushlik uchun sayohat ham yo'q qandaydir g'oya bilan sayohat qilinadi ummatni sayohati alloh yo'lida jihod deganlar bu aniqki hujum jihoti haqida gapirilyapti mana bu yerda ham xuddi shunday bo'lyapti hozir zulqarnay tinchgina yurtida o'tirgandi keyin hali mag'rubga hali mashriqqa boryapti sayohat qilib bu jihod sayohati edi buni hech qanaqangi o'zini vatanini himoya qilish deb tahlil qilib bo'lmaydi imkonsiz bu narsa ochiq dalil hujum jihoti inson ummat bunga mukallafligiga kimdir aytadida ha sen bo'lmaydigan gapni gapirb nima qilasan deydi biz bo'lmaydigan gapni gapirishdan maqsadimiz aqida tutish nima qilolmasak endi aqida ham tutmasligimiz kerakmi kimdir shunday deydida hozir o'tirib olib buni gapirganingdan nima foyda deydi masalan aqida tutish u qilolmaslik insonni aqida tutishligiga zid emasku aqida tutib qo'yaveradi uni unga o'z o'rnida ana tafsir darslarida yana gapiramiz inshaalloh baqara surasini oxirgi oyatlari hujjat bunga ya'ni qilolmasang endi aqida tutma degan gap bu bekor olloh taolo oyat oyati nafslaringda nima bo'lsa uni oshkor qilsanglar ham maxfiy qilsanglar ham olloh hisob kitob qiladi deganda sahobalar qilolmaymizki rasululloh nafsda nimalar o'tmaydi deb e'tiroz bildirgan shunda rasululloh lam bani isroilga o'xshab samiyana asoyna deyishni istaysizlarmi deganlar va atna deyglar ya'ni qilolmasang ham aqida tut degani mana shunday dedi sahobalar keyin buni ma'qullab oyat tushdi amana rasul oyati samina va oyati tushdi bu narsani hozir odamlar tushunmaydi bularni gapini qara deydi o'zi bir joyda yashirinib berkinib o'tirib olib gapiryapti yana senga hujum ihodi haqida gapiradi deydi o'zi qilolmaydi nima qiladi gapirib deydi maqsad aqida tutish qiling qilolmang undan qat'iy nazar muhimi mana zulqarnayn hujum jihodi qilayotgandi olloh zulqarnaynga havola qildi xohla bu millatni azoblagin xohla bularda yaxshilikcha yo'l tutgin dedi endi bu yerda yana bitta hikmat bor kimga vakolat topshiriladi ya'ni siz bilganingizdek qilavering deb haligi xotirjam o'ziz ishlaganingizda ishlang o'zizni rejangizdek ishlang deb kimga vakolat topshiriladi birinchidan tajribadan o'tgan odamga ya'ni omonatli odamga ikkinchidan uni o'sha narsada ilmiga va uni adolatiga ishonilgan odamga havola qilib topshiriladida to'g'rimi demak olloh zulqarnaynga qarang bir millatni topshiryapti bularni bilganingni qil ey zulqarnayn deyapti xohla azoblagin xohla ularni yaxshilikcha yo'l tutgin yani e, bu degani birinchidan zulqarnayn tajribadan o'tgan ya'ni adolat bilan bu ilm bilan hukm qilishligida tajribadan o'tgan ikkinchidan amin ishonchlik ishonilgan ishonilgan odamga olloh tamkin topshiradi shuning uchun ham haligi imom shofiyni gaplari ana shu yerda yana insonni yodiga keladi la yumakkan hatta yubtala inson ibtilo imtihon bosqichlaridan o'tmaguncha unga imkoniyatlar berilmaydi sabab chunki olloh o'sha imkoniyatlarni siz o'zi ishlatab olasizmi yo'qmi sizda avval tajriba bilan ko'rish kerak tajriba esa imtihonlar bilan bo'ladi demak quron hozir zulqarnaynni zulqarnayn bu yetishib chiqqunga qadar holatini zikr qilmayotgan bo'lsa ham bu osmondan tushgandek bo'lib zulqannay bo'lib qolmagan mana shu oyat dalolat qiladiki zulqannaynga biz vakolat topshirdik xohlaganingni qil deb bu dalolatki u tayyor tamkindan avvalgi imtihon ibtilo bosqichlaridan o'tgan u tayyor qur'on buni muxtasar qilib yubordi xolos qisqartirib yubordi ya'ni buni yana bitta sunnatdan misoli handaq g'azotida yahudiylar xiyonat qildi keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hukmiga ko'ra bo'ysunib qal'alardan tushishlikka rozi bo'lishmadi qo'rqishdi raslulloh keyin o'zlarini johiliyatdagi bir oshnalari sad namozni eslashdi yahudiylar sad nimoz musulmon mo'min sahobiy edilar ular o'ylashdiki shu sad eskidan bizni johiliyatda eski tanishimiz edi shu bizga bir yengilroq hukm qilsa kerak deb o'ylashdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech qanday xavotirlanmasdan saatga topshirdilar hukm qilishlikni saat kelib ularni erkaklarini o'ldirish ayollarini cho'li qilishlikni hukm qildi ma'lum qilsa muhimi bu rivoyatni bu yerda keltirishimizdan saatga qarang bir xalqni hukmi topshirilyapti ayoli erkagi bola chaqasi bilan birga sad namozga va keyin uni qilgan hukmiga rozi bo'linyapti deganlar ey sad bu yahudiylarga yitta osmonni ustida turgan ollohni hukmi bilan hukm qilding deganlar ko'ryapsizmi mana bu yerda ham sad roziyallohu anhuga ishonib hukm topshirilayotganligi birinchidan u kishi tajribadan o'tgan ikkinchidan u kishida adolatga ishonilyapti ana shunda uni qo'liga hukm topshirilyapti tamkin hukmi bir millatni bo'ynidagi arqoni bir odamni qo'liga topshirilyapti bu bitta katta bir qonun tushunib oling kimga olloh tamkin berar ekan yoki kimni qo'liga olloh bir millatni topshirar ekan boshqarishlikni ya'ni islomiy millatni islomiy bir odamga topshirar ekan n qachon biz tankinga erisharekanmiz agarda sinovlardan imtihonlar tajribalardan o'tgan bo'lsak mana ana shundan keyin sizga ishoniladida vakolat topshiriladi bilgan ishingizni qiling deb aks holda biz hali sinov bosqichida bo'lamiz ta'bir joiz bo'lsa qo'l ostingizga bir ishchi olasiz qarang mana shu ishchi sizni ishonchingizdan chiqmagunga qadar doim o'ziz shuni boshqosh bo'lib unga to'liq vakolatni topshirmaysiz o'ziz qarab yurasiz har bir ishiga qachonki u ishchi sinovdan o'tadi nechi marta sizni tajribangizdan o'tadi va sizga omonatdor vafodorligi ko'rinadi insofi ko'rinadi ana shundan keyin ishonch hosil qilasizda unga tamomiy o'sha ish vakolatini topshirasiz to'g'rimi tamkin ishi ham xuddi shunday olloh kimga topshiradi tajribalardan imtihonlardan o'tgan odamga topshiradi mana shuning uchun ham olloh aytyaptiki qulna aytdikki biz qarnayn, qarnayn, azib, ya zulqarnayn ey imma zulqarnay yo azobla bularni mana yo yaxshilikcha mukofot qil bu zulqarnay hech yaxshilikcha mukofot qilganda ham havo nafsiga ko'ra qilmasdi hech azoblasa ham havo nafsiga ko'ra yomon ko'rgani uchun qilmasdi shar'iy mezon bilan qilardi ana yani shunga olloh uni bildi shuning uchun ham unga vakolatni topshirdi mana buni tasdig'i o'laroq keyingi oyat qissasini qarasangiz u nima deydi ey biz katta odam bo'lib ketibmiz xohlaganimizni qilishimiz mumkin ekan deb hammasini azoblayman bularni xumordan chiqib deydimi yo'q oyat davomida zolim bo'lganlarni azoblaymiz ammo iymon keltirib solih amal qilganlarni bo'lsa ularga yaxshi gapiramiz deydi ko'ryapsizmi demak u tajribadan bir necha martalar o'tgan qay ya'ni uni qo'liga odamlar topshirilgan keyin u nimalar qilgan u odamlarga o'tgan u tajribadan keyin ana shu uchun ham endi millat tajribasi uni qo'liga topshirilyapti bu narsada bir yana nuqtani tushunib oling olloh har bir mo'minga hayotida shunaqa imkoniyatlar topshiradi qo'liga sinaydi uni agar o'sha imkoniyatlardan o'tsangiz sizga katta imkoniyatlar eshigi ochiladi misol tarzida aytsak eng kichkina bir doirada olloh sizni qo'lingizga ikkita uchta odamni qaram qilib qo'yadi ko'rinishidan siz ularga hukmrondek bo'lasiz xoh bu qo'l ostizdagi ishchilar bo'lsin xoh masalan siz ustozsiz qo'lizda bir hujra bor shunaqangi bir tol ilmlar bo'lsin xohki bir siz oila boshlig'isiz qo'lingizda bir xotin bor farzand bor ana shunda sizga olloh xuddiki mana zulqarnayga topshirgan vakolatdek vakolatni topshirib qo'yibdi sizga sinab ya'niizni ham oldingizda ikki yo'l bor yo shu shogird qo'l xizmatkorlar xotin bolchaqalarni qiynab azoblab hamma mayda chuyda ishiga ularni gapirib shuni ham endi gap qilib mana shunaqa qilib xohlasangiz siyosat qila olasiz xohlasangiz chiroyli muomala qilib yaxshi muomla qilib siyosat qila olasiz ana shunda imtihondan o'tmagan odam kelajakdagi katta katta vakolatlar topshirilishligida o'z eshigini yopadi qarasangiz qo'liga to'rtta odam tushib qolgan kishi bo'lib qoladida senlar kim bo'libsanr hali deb hammaga do'q po'kisa qilavergan urushgan so'kkan insoflik bilan insofsizni ajratmaydi yaxshi bilan yomonni ajratmaydi hammaga bir xil muomala qiladi yomon muomala qiladi qarabsizki mana bu odam kelajakda katta imkoniyatlar eshigini yopgan o'ziga nima qilish kerak ekan shuning uchun ham bunday bo'lmasligi uchun kichkina imkoniyatlar berilganda shuni o'rnida foydalana olishlik kerak mana shunda katta imkoniyatlar eshigi ochiladi odamga shunday qilib zulqarn qisqasi mana o'sha balchiqlik dengiz oldida buloq oldida quyosh botayotgan joyda bir millatni ko'rdi ya'ni kofir millatlardan bir millat qayerdan oldi kofirligini mana shu joyni ham qarang olloh unga azoblash vakolatini topshirayotgandan olyapti olloh hech qachon mo'minni xohlasang azobla xohlasang kechir demaydiku kofir millat bo'lgan demak bular mana ana shunda olloh bu millatni ustida zulqarnaynni hukm qildi ya'ni hukmini joriy qildi hop endi qarang mana bu dalolatki zulqarnayn zulqarnayn faqat o'zi bo'lmagan zulqarnayn katta lashkarlar bilan yetaklashib yurgan chunki o'ziz tasavvur qiling bitta shaxs o'zi borib olib bir millatni ustidan hukmron bo'lib olib men sizlarni xohlasam o'ldiraman xohlasam hozir sizlarni kechirib yuboraman deya oladimi bitta shaxs yo'q bu demak dalolatki zulqarnayn lashkarlari bilan to'dalashib hali mag'ribga hali mashriqqa qarab yurgan bu esa yana yuqorida aytgan narsamizni quvvatlaydi bu jihod sayohatida yurgan o'ynab kulib yurmagan chunki bitta odam hech qachon borib bitta millatn ustiga hukmron bo'lolmaydiku o'zi demak hozir mana zulqarnaynni lashkarlari ham bo'lganligiga mana shu narsadan dalil chiqadi ularni ustiga hukmron bo'lib qoldi degani shundan chiqadi ya'ni olloh unga ixtiyor berdi shunda xohlasang o'ldirasan dedi va asir olasan mana bu johil kofir qavmlarni xohlasang ularga kechib yuborasan fidya olasan yaxshi muomala qilasan dedi tobariy aytgan ekanlar shunda zulqarnaynga ular haqida ixtiyor berildi qachon agar ular kufrida davom etsada ana shunda xohlasang o'ldirib yubor ularni xohlasang asir ol deb unga ixtiyor berildi deyaptilar <laughs> mana agar <laughs> kufrda davom etsa tabiiyki bundan chiqadiki agar <laughs> islomda kirsa agar <laughs> hech qanaqa endi azoblashga imkon qolmaydi ularni nima bo'lganda ham kimdir kelib olib oyatni sen o'zingcha tahlil qilding demasligi uchun mana zulqarnaynni yuqorida mag'rubi mashriqni kezib yurganligi jihod va bo'lib ham jihodil hujum ekanligini kim tafsir qildi tobariy tafsir qilyapti mana uaa hujum jihodida yurganligini tobariy tafsir qilyapti shunaqa deb mana xohlasang o'ldirib o'ldiriuor deyapti de, olloh unga xohlasang ularni ul fidyasini olib qo'yib yubor xohlasang asir ol al. deb olloh unga imkoniyat bergan deb tafsir oyat bundan hech qochishlikni imkoni yo'q ya'ni nimaga endi savol tug'iladi kimdir aytadi sizlar nimaga islomni shunaqa yomon ko'rsataverasizlar manabu bechoralar o'sha hujum hujumjihodi yo'q desa ham mullalar islomni yaxshi ko'rsatmoqchiku odamlarga nima sizlar islomni yomon ko'rsatib islom hujum qiladi kalla kesadi asir oladi deyaverasizlar deydi hech kim maqsadi islomni yomon ko'rsatish emas maqsad islomda hujum jihodi borligini gapirishdan islom yer yuzida tog'ut hukmi ketgunga qadar jihod qilishga buyuradi va qotiluhum hatta la takuna fitnatun degani shu hatta la takuna shirkun degani fitna bo'lmasligi uchun urushinglar ya'ni yer yuzida shirk shirk fitnasi qolmasligi uchun urushinglar va din hammasi ollohniki bo'lishligi uchun bu nima degani hukumat hammasi ollohniki bo'lishligi uchun degani bu yer yuzida kufr hukmi bo'lishligi munkar munkar esa ketqizilishi kerak buni biz mana boshqa nimalarni davud alayhissalom siyratida ham sulaymon alayhissalom siyratida ham o'qidikku bu narsalarni munkar ketqazilnishligi shart qudrat bo'lishligi imkoni bilan ana shunda ketqizilishligi shart shuning uchun ham hujum jihodi bor deb t qlii buni tushunmagan hozirgi odamlar mana shu narsani tushunmaydida hozir yuqorida gaplar aytradi islom men yaxshi ko'rsatmoqchiman sen yomon ko'rsatib qo'yayapsan degan gaplar munkar ketqiziisligi shart narsa ya'ni hop endi yana shu savol ketidan savol chiqsa ketkazolmaysanku ho'p hozir desa rasululloh munkar haqida nima deganlar ma kim sizlardan bir munkarni ko'rsa qo'li bilan o'zgartirsin xop siz aytgandek hozir yer yuzida tog'ut hukmi ketmk nima qilaylik ketkazmaysanku deb o'tiraver deganlarmi davomida aytyaptilarki deganlar biz hozir mana shuni qilyapmiz agar qodir bo'lmasa qo'li bilan o'zgartirib yuborishga til bilan deganlar ho'p siz tiliz bilan ham o'zgartira olmas ekansiz hech bo'lmasa qalbingizni yomon ko'rishingiz kerak endi gapirayotgan odamni yomon ko'rishingiz kerak emas deganlar shuni biling agar bugun yer yuzida tog'ut hukmi hukmron bo'lib qolganligiga rozi bo'lib o'tirgan bo'lsangiz iymoningizni tekshiring chunki rasululloh sallallohu alayhi vassallam oddiy bir munkar hali u tog'ut hukmiki eng katta munkar lekin oddiy munkarlarda fabiqali eng kamida deganlar qalbi bilan o'zgartirsin zalika iman. bu iymonni eng kichkinasi deganlar yoki boshqa rivoyatda qalbida ham yomon ko'rmay o'tirsa uni orqasida donchalik iymon yo'q deganlar siz bugun insof bilan ayting yer yuzida hamma davlatni to'ut hukmi egallagan emasmi demokrat bilan boshqariladi deb shu mullalar ham o'zi tan olib aytyapti davlatlar to'g'rimi ho'p demokrat bu shar'iy davlatmi ollohni hukmimi hech kim buni ha olmaydi de? demak tamom bunda siz qalbingiz bilan hech bo'lmaganda yomon ko'rishingiz kerak uni gapirayotganlarni yomon ko'rishingiz emas gapirayotganlar rasul mana shu so'zni amal qilyapti hech bo'lmaganda til bilan dunyoda bu munkarni o'zgartiryapti maqsad shu bu gaplardan ya'ni endi qarangki bu jaholat shu darajaga bordi hozirgi zamonda mana shu gaplarni gapirsangiz endi sizd hozir qarasangiz mana bir yosh bolacha fikrlayapsan sen deydi endi oxiri borgan joyi shu bo'libdi sen hozir qaysi zamonda yashayapsan axir tushunmaysanmi hozir hamma davlatlarni o'zini chegarasi bor o'zini bitimi bor kelishuvi bor avvalgi zamondagidek hamma borib birovga hujum qilib ketavermaydi hozir o'xshab eng oxirgi gap shu chiqdi endi mana qarang bu bahona hop bunga nima deysiz endi bunga yuqoridagi gap javob bo'ladiki bularni nazdida alloh akbar emas dunyodagi chegaralar akbar bularni nazda illat ko'ryapsizmi qayerda bu mullalarni miyasi ramkaga tushib qolgan mana shu gapni tushuning hamma muammo yechilib ketadi sizda bularni miyasi ramkaga tushib qolgan ya'ni kofirlar chizib bergan ramkaga o'shandan o'tmaslik kerak ularni hayotida o'sha kofir tuzumdan ko'ra ollohni tuzumi akbar degan narsa yo'q shu uchun o'sha chizib bergan chegarada o'tiraverish kerak endi hozir sen qaysi zamonda yashayapsan deb oxirgi gap shu bo'ladi insonni agar hayotida eng katta g'oya allohu akbar bo'lsa u chegaralarga qarab o'tirmaydi bu gapni qarangda rasululloh sollallohu alayhi vasallamga vahiy kelgan paytda ham rum bilan forsni o'zini chegarasi bor edi buzib kirdimi sahobalar shu ikki chegaradan iordaniya hududigacha qarasangiz rumni chegarasi edi rasululloh vahiy kelgan zamonda shom yerlari hammasi rumniki edi bu yoqdan iron saudiya yarim oroliga kirib keladigan qismga qadar to mashq tomondan biz tomonga mana yani shu saudiyaga qadar bu hammasi fost hududi edi chegaralar bor edi u yerda ham mana shu chegaralar bor endi sen qaysi zamonda yashayapsan hozir deb sahobalar arab yarim orolida faqat qabilalar bilan kifoyalanib qoldimi jihod nima bo'ldi sahobalarni jihodi shu chegaralarni kofirlar qo'ygan ramkalarni buzib kirishdi to'g'rimi ana shu bilan buzib kirib buyog'i u ispaniyagacha buyog'i keyin mana xurosongacha din yetkazilindi sizlar fikrlayotgan kofirlar qo'yib bergan bu chegara bilan o'tirilaverganda din hozir yetib bormagan bo'ladi biz millatlarga hech qachon islom u odamlar qo'yib bergan chegarada to'xtab qolmaydi hozir chegaralar bor sen nima deyapsan qadimdan bu narsalar bo'lgan hammasi ho'p ittifoqlar bor deydi yana ba'zilar aytadi ittifoqlar bor hozir hamma davlatlarda chegarada kelishuvlar bor deydi islom kelishuvga amal qilishga buyurgan kofir bilan bo'lsa ham deydi to'g'ri haqiqatda islom kofir bilan bo'lsa ham kelishuvga amal qilishga buyurgan lekin oyat davomini agar bir kofir qavmdan ahdlarga xiyonatni qo'rqsangiz ularga shundoq ahdini o'rtaga oting deydi shundoq o'rtaga tashlang ahdini deydi oyatni qarang ulardan xiyonatdan qo'rqsangiz ya'ni o'zi o'yin qilyapti bu xiyonat qilyapti mana tamom tashlang o'rtaga aqdni deydi shunga amal o'laroq rasululloh sollallohu alayhi vasallam hudaybiya sulhini buzib yubordilar qanaqa qilib buzdilar kofirlar madinaga hujum qilib keldimi yo'q rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelishgan kofirlar huzaa o'shanga banu bakr ya'ni kofirlar kelishgan qabila hujum qilib qo'ydi ya'ni qarang kofirlar musulmonlarga hujum qilib buzmadi aqdni rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tarafdori bo'lgan kofirlarga mushriklarni tarafdori bo'lgan boshqa mushriklar hujum qilib qo'ydi xudoybey sul mana shundan buzildi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shundan keyin Makka ga fath qilib hujum qilib bordilar. Hal musulmonlarga hujum qilinmagandi musulmonlar tarafdori bo'lgan kofirlarga hujum qilingandi Ha, endi bu mullalarni kallasi silamayotgan nuqtani qarangki hozir axir bizda chegaralar bor hozir axir bizda bitimlar tuzumlar bor kim qo'yibdi senga borib suriyani ichki jangiga aralashishlikni afg'onistonni ichki jangiga aralashishlikni deydi a xo'p ularga kim qo'yibdi unda ular chiqib ketsin biz ham bormaylik suriyadagi o'zi odamlar o'zi inshaalloh bas keladi bu, bu, bu bitimni birinchi o'rinda kofir davlatlarni o'zi buzganki kim qo'yibdi rossiyaga dunyoni nargi chekkasidan kelib suriyaga kirib olishlikni eronga kim qo'yibdi borib suriyaga kirib olishlikni afg'onistonga kirib olishlikni amerikaga kim qo'yibdi masalan bu qoidaga ularni o'zi birinchi bo'lib buzdiku chegarani ularni o'zi birinchi bo'lib buzib kirib keldi musulmon davlatni ichiga endi ular bu ahdni buzasan hozir sen borsang deb bizdan ahdni buzganlikda tuhmat qiladimi bu gapni qarangd mana ko'ryapsizmi bu bular demak shu yotoqqa da'vat qiladi qo'pol qilib aytganda ya'ni yotib ber seni ochib s zo'rlashsa ham yotib ber mana shunga da'vat qiladi bu ahdlar chegaralar buzilib ketdi ularni o'zi buzib yubordi buni biz buzganimiz yo'q shuning uchun ham bu yerda hech qanaqa ahd paymon qolmadi olloh aytgandek qasami yo'q ularda ahd paymoni yo'q buzibyubola chiqib ketsin chiqib ketsa inshaalloh butun dunyoda musulmonlar shomga borishga hojat qolmaydi ham agar rus chiqib ketsa amerika chiqib ketsa yarim kunda shundoq tamom bo'ladi bu suriyani hukumati musulmonlarni qo'liga o'tadi afg'oniston ham xuddi shunday endi yani, demak bu musulmonlardan talab qilish ko'ryapsizmi kimni tomonida xizmat qilish bo'ladi bu kofirlar tomonida xizmat qilish bo'ladi hali hanuz bizda odamlar mana shu narsani tushunmayaptiki dinni foydasiga gapiradigan odamni shunaqangi xatarli gaplarni gapiradigan odamni tez chiqarib qo'yadimi ya'ni jihod bunaqangi siyosiy gaplarni gapirayotgan odam agar dinni foydasiga gapirayotgan bo'lsa uni tezirdan chiqarib gapirtiradimi aniqki bu dushmanni foydasiga gapiryapti shuning uchun ham tezirdan chiqarib gapirtiradi uni u odamlar tushunishligi kerak xullas bu gaplardan qanchalik haligi oydi etak bilan yopishga harakat qilmang bu tan olinishi kerakki mana zulqarnay qissasidan islomda katta munkar bo'lgan katta munkar ya'ni to'ut hukmi yer yuzidan ketishligi uchun mag'rib kezib borib hujum jihod qilinadi mana zulqarnayn qissasidan mana shu narsaga dalolat bor